Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar, abituriyentlar. Mana men Ali Education o'quv markazida o'qib, o'qishga kirdim. Samarqand iqtisod va servis institutiga, moliya yo'nalishiga grant asosida kirdim. Bunga kirishda asosan Ali domlamizga, Eldor domlamizga, Bahodir domlamizga juda ham katta yordam berganlar uchun rahmatni aytib qolaman. Sizlar ham keling, Ali Education'da o'qing. Ali domlamlarda yurib o'qishga barcha bergan masaqlarga kiring va albatta talaba bo'lasiz va o'zingizga ishoning. Bu uchun qattiq o'qing va albatta eng oxirgi vaqtlargacha aldomlar oldida bo'lsangiz, albatta aldomlar sizga yaxshi yo'nalishni ko'rsatib, o'zingiz bilimingizga mos yo'nalishga topshirib beradilar. Assalomu alaykum, hurmatli Ali Education kanali obunachilari va meni kuzatib turgan barcha-barchaga. Hozir juda ham a'lo kayfiyatdaman. Sababi o'zim xohlagan oliygohga o'qishga qabul qilindim, ya'ni Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universitetiga davlat granti asosida talabalikka tavsiya etildim. Bundan juda ham xursandman. Shuni aytib o'tmoqchimanki, mana shu natijaga, mana shu yutuqqa erishishimda o'z yordamlarini, o'z bilimlarini ayamasdan, chin dildan har doim qo'llab-quvvatlab turgan mana shu Ali Education o'quv markazidagi barcha ustozlarimga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ularning har birlariga kelasi ishlarda muvaffaqiyat, bundan da ulkan yutuqlar, bundan da ulkan zafarlar tilayman. Va bizga o'xshagan yana ko'plab o'quvchi shogirdlarga o'z bilimlarini ulashib, o'z maqsadlariga erishishlari uchun yordam berishda bardavom bo'lishlarini tilayman. Hamma ustozlarimga katta rahmat. Assalomu alaykum barchaga. Men Ahmatullayev Mahliva Samarqand Davlat O'zbekiston-Finlandiya institutiga grant asosiga o'qishga qabul qilindim. Bu natijaga erishishim uchun Ali Education o'quv markazi va shu markazda dars beradigan rus tili domlam Bekzod Techiga katta tashakkur bildiraman. Sizlarni ham Ali Education o'quv markaziga taklif qilaman. Bu yerda o'z bilimlaringizni yuqori natijaga ko'tarib, sizlar ham talaba bo'lingizlar. Hammaga omad, spasibo za vnimaniye. Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar, o'qituvchilar. Mana bu Ali Education o'quv markazida qizim Ozodaxon tayyorlandi. Mana shu o'qituvchilarga katta rahmat. Shu o'qituvchilarning yaxshi harakatlari, nimalari bilan sababi bilan qizim Samarqand davlat chet tillar institutiga grantga, byudjetga o'qishga o'tib ketdi. Mana shu Jaloliddin domlalarga, barcha mana shu o'quv markazida nima qilayotgan, ish olib borayotgan o'qituvchilarga hammasiga katta rahmat aytaman. Shu o'quv markaziga kelib o'qishlaringizni sizlarga ham taklif etaman. Shu olam bor, mana shu o'qituvchilarda imkoniyatlarida orqali mana shu qizim shu o'qishga kirgani bilan shu o'qituvchilarga katta rahmat aytaman. Rahmat sizlarga hammalaringizga. Shu o'quv markazida kelib o'qishlaringizni taklif qilaman sizlarga. Assalomu alaykum hammaga. Men Samarqand davlat chet tillar institutiga grantga o'qishga kirdim. Ali Education markazida o'qib, shu yerda ta'lim olgandim. Bu yerdagi o'qituvchilarim Jaloliddin domlaga rahmat aytib qolaman va boshqalarga ham. Juda ham xursandman. 132 ball olib, grantga kirganimga o'zim ham ishonmayman.